Yaratgandan seni tilab tilab oldim. Sen tug'ilsang bor bu dunyoga jar soldim. Shirin joning omon bo'lsin deya yana duo qildim, yolg'iz Xudoga yolvordim. Shirin joning omon bo'lsin deya yana duo qildim, yolg'iz Xudoga yolvordim. Otangni bor boyligi sen canım oğlum. Şu gaplarım esingde tut can oğlum. Seni bergen Xudoga ming şükürler ey. İsmin kabi bol uluğ insan oğlum. Seni bergen Allohga ming şükürler ey. İsmin kabi bol uluğ insan oğlum. İsmida sen Davud bolam. Ularga ko'p o'qib yasha durud bolam. Uzoq umr ko'rib biroq inson bo'lib. Onang ikkimiz yuzimiz yorit bolam. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz Xo'ja Sohibga tashrif berganmiz. Bu yerda Shahruz Jonni 12 yoshi muchallar bilan tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa akajonsi Imron jonga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar ayajonlari, dadajonlari, ya'ni Zilol opam, Shuhrat akam nomlarida Rossiyadan. Qolaversa Zilol opam, ayalari, dadalari ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Akram akamga, Zulfiya opamga ham ajoyib sovg'alar bor. Kiramiz, xursand qilamiz. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday fayzli koshonada ko'rib turganimizdan, bibel ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta, hurmat va ehtiromla bugungi kechamizning sababchisi bo'lgan Shahruzjonni davraga taklif qiladim. Keling Shahruzjon, tavallud ayyomlari muborak bo'lsa, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsa. Imronjon ham shu, Imronjon sizmi? Keling, bir tarafga turib oling. Bugun sizlarga olis o'lkalardan mehribon ayajoningiz, dadajoningiz alangalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib yubordilar. Aytdilarki, bugun xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizlarni ko'zimizni oqu qorasi bo'lgan, joni jigarimiz bo'lgan ikki polvonimizga ajoyib bo'lgan sovg'alar olib boring. Bizlarni Shahruzjonimiz bilan 12 yoshlardan qarshi oldi, muchallarni nishonlayaptidilar. Shunaqami Shahruzjon, adashmadiga 12 yoshlardan qarshi oldingiz. Zilol opamlar, Shuhrat akamlar, dunyodagi barcha yaxshi tilaklarni aynan siz uchun tilab yubordilar. Aytdilarki, mana farzandlarim katta bo'lib qoldi. Bittasi ustachilikni kasb qildi. Bobosini ortidan ergashdi. Moshina ustida bo'lmoqchi. Ikkinchisi sartaroshlikni kasbini tanladi. Ikkovlariga hayotda omad kelib tursa. Hech kimdan kam bo'lmasinlar deb sizlarga ajoyib bo'lgan, bir-biridan ajoyib bo'lgan qo'l soatlari berib yuborganlar, bitta guldurast qatsaklardan ajoyib bo'lgan sovg'alarni qabul qilib olasiz. Shahruzjon, qanday sog'u salomat bo'lib yuring. Yuzingizdan, ko'zingizdan hech qachon tabassum olmasin. O'zim nomidan, qo'lingizda jamoamiz nomidan, chin qalbimizdan sizga sog'lik, salomatlik. Yigit kishi uchun eng kerak bo'lgan omad tilab qolamiz. Qolaversa Imronjon, kelgusi oylarda, avgust oylarida tavallud ayyomlarini nishonlayotgan ekansiz, 15 yoshlarni qarshi olayotgansiz. Sizga Xudo xohlasa 15-larni yana 10-tasi kelsin. 100 yoshlarni, 120 yoshlarni qarshi olganingizda ayajonlaringiz, dadajonlaringiz yoningizda turib tursinlar. Albatta
tug'ilgan kundan joy bo'lgan tog'da ustiga shamlar buflar uchirmasak-a, yaxshi sizlarga deb to'lmasak, nima deganda bo'lib qoladi. Shu sababli sizlar uchun ajoyib bo'lgan tog'lar olib kelganmiz. Ustida rasmlaringiz ham bor. Aynan sizlar uchun mavsum bo'lgan shamlarni yoqib beraman. Endi birgalikda yaxshi tilaklar kelib turganda qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishasiz deb aytaman. Qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Happy birthday, birgalikda! Rahmat, rahmat yana bir bor tanlovli tayyorlar. Tug'ilgan kunlarga xursandchiliklar bo'lsin bizga. Hali bu hammasi emas. Shahrujon, Imronbek sizlarga olis o'tkilarda hayajonli darajadadiz. Qalbingizdagi yuraklardagi gaplarni yozib berganlar. Nimagaki juda qattiq sog'inganimizdan, juda qattiq yaxshi ko'rganimizdan qalbimizdagi yuragimizdagi gaplarimizni yozib qo'yganmiz, shularni o'qib yetkazib qo'ying deb iltimos qilganlar. Mayli, shuni o'qib bersam. Har kun tongda erkalatib qucholmayman. Ovqat o'tmas tomog'imdan yutolmayman. Pul topay deb ishlash kerak, ketolmayman. O'ylamayman, sog'inda qucholmay qolaman. Kelajakning poydevori xursand deyman. Murodingga yetib, baxting ko'rsam deyman. Ilojim yo'q. Yo'qgina endi tursam deyman. Ko'zlaringni sog'inda qucholmay qolaman. Tugamasgan odamlarda orzu havas. Sog'inchimdan tomog'imni to'sar nafas. Uy joyini qurib olsam ketaman bas. Yuzlaringni sog'inda ko'p jonim bolam. Musofirlik nonni yeyish og'ir ekan. Oz qoldi deb sog'inchimni yutay endi. Rizq vazifam topib keyin ketay endi. Sabr qilgin munchoq ko'zim. Jonim bolam deb mashta joy ko'rsatdan albatta polislardan hayajoningizdan jonlaringizdan maydon qabul qilib olasiz. Gulduras qasrlar bilan birgalikda yana bir bor tavallud tayyorlab tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklar bu bo'lgan bo'lsa sog' salomat bo'ling. Shahrijon mikrofonni bersam mana kamerada qani onlayn kamerada chiqib o'tirib ko'rib bo'ling. Onlayn kamerada hayajoningizdan jonlaringiz ko'rib o'tirib turib nima deb qo'ygan bo'lasiz bularga olislardan sizni sog'inib qarab turibdilar mana shu kameramizga qarab aytib ko'rsangiz bo'ladi. Rahmat, rahmat yaxshi tilaklar uchun. Mayli sizni ko'zingizda yosh keldi, marhamat. Imonjonga yaxshi tilaklar eshitamiz. Ayyadan sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, tezroq orzuda kelar bu yashaylik. Rahmat, rahmat bitta guzurat sizlarga bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana shu yerda Shahrujonni, Imronjonni, Bobojonlari, Akram akamni katta onajonlarni shu yerga Zulfiya xolamga taklif qilaman. Shu yerda bo'lsalar marhamat. Keling bu tarafga chiqib oling. Nimagaki sizlarga olis o'lkalardan tashrif tursangiz bo'ladi. Olis o'lkalardan Ziyoda opamga kattadan katta rahmat aytib yubordilar. Nimaga? Sababiki aytdilarki biz ancha bo'ldiki musofirchilikda yuribmiz. Farzandim 2 oyligini chaqaloqni tashlab kelgandim. Hayajonim o'zlari katta qildilar. Dadajonimga mingdan-ming rahmat. Bularni farzandlarimni shunday yaxshi odamlar tarbiyalayotganligimdan boshim osmonda. Biror martaki xavotirlanmaymanki, farzandim nima qildi ekan, nima yedi, nima ichdi deb biror xavotir olmayman. Nimagaki bizlarni katta qilgan insonlar bularni katta qilyapti. Albatta, mehribon ayajonimga ajoyib bo'lgan sirg'achilar qolganman. Shuni iltimos qilarki, mani mehribonim jannat makoniga yetkazib qo'yadiganlar ajoyib bo'lgan sirg'alar marhamat taqib qo'yamiz. Gulduras sizlar bilan. Moqina.net taqdim etadi. Bir
Albatta kultura asosiyatsiyalari rahmat ajoyib sinflar uchun rahmat sog'ib salomat bo'ling. Albatta hali bu hammasi emas. Akamga sizga ham ajoyib sovg'amiz bor. Silovapam aynan siz uchun tanlab yubordilar. Nimagaki aytiladiki o'zi baland narsa emas unchalik ham. Lekin hamma ham uni ustiga chiqa olmaydi. Dadajonim joy namozlar ustida bizlarni duo qilib tursinlar deb siz uchun ajoyib bo'lgan joy namoz tasvirlar berganlar. Bitta guldur asosiyatsiyasi bilan bir ajoyib bo'lgan sovg'ani qabul qilib olasiz. Ajoyib bo'lgan sovg'alar sizlarga ham bo'lgan bo'lsa, Akram aka mayli bo'lmasa sizga mikrofonni beraman. Nabirachalaringizni chiroyli qilib tabriklab duo qilib qo'yasiz. O'rinizdagi farzandlarga marhamat. Bu yerimizni yaxshi yaratmoqchiman. Sog' bo'lsin. Ularga sog'salomat bo'lsin. Rahmat ko'p bo'lmoq, rahmat yaxshi tilaklar sizga ham bo'lsa, nabirachalaringizga ham qo'lingizga o'rinizdagi mehribon qizingizga. Domat milyon sağ busla, salmat busla, kızıma milyon sağ busla, milyon köyler yap koşa karsla, bacalarım milyon katta bulup, toğları dey, anaş babası dey, bulup, anaş izzet kurmatli, kurmanli bulup, katta busla bacalarım. Kızım, kiyogum, milyon sağ busla, raslara katta rahman bacalarım. Rahmat kundur azalat sevgiler, rahmat sağlık salamat bulun. Yaşı dilekler deyiz, uzizgen kandayım kamrak kulübü olsun. Albatta bugün keçemizdik iki kahramanı gel. Acayip bugün dileklerini, heyecanları, dedecanların anında yetkiliş hareket kıldı. Kulak haklısı, kaysi kesme ilgesi bu seyisin, en çok kısı geçti. Bana şu kes degenden, hapa sizi kuran degen bu seyisin. Kuz oldu ki siz kele degen bu olin. Şuna kadar kesme izi ustası bulin ki, dünyaya doğru isketadigan joyni ustalar bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona odamlardan davom ettiraylik u. Maylasiz, qarshi bo'lmasangiz, yaxshi qo'shib qo'yaylik u. O'yin kimga qaraydigan zero bayram bayramday bo'lsa. Marhamat yuragi e'tiborlarni barchani davlat markaziga taklif etamiz u. Galdagi lavatni chiroyli qo'shib beramiz, lekin undan keyin sizlarni do'stlaringizdan jurnalistlarga sizlarni yaxshi taklif etamiz qo'shiqdan keyin. Marhamat hozircha hammani davraga taklif etib, galdagi navbatda chiroyli raqsga beramiz. Marhamat. Thank you.
Rahmat, bachiga rahmat. Ajoyib bo'lgan bayramlar yana bir bor muborak bo'lsin. Sog'lik, salomat bo'ling. Shahrijon, galdagi navbatda siz uchun ajoyib bo'lgan tilaklarni bir-biridan ajoyib do'stlaringizdan eshitamiz. Zeroki do'st bilan obod uy, gal bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas ekan, vayrona do'st qo'shona ham. Marhamat, ajoyib bo'lgan tilaklarni sizdan eshitamiz. İlham atın başa sağ ol. İlham yüzler arkadaşlar. Rahmat. Bütün güldürü asrat sevgilerim. Rahmat. Şahnuz Yunacım diyorum. Kırmızı İlham. Dadayı ayın başlarında sağ ol. İlham kattı başa bağırın. Tolan gülümden dura, tokor, otunayım. Boşuna sağ ol, bol. Yatta olsa bol. Rahmat, rahmat, yatta gattı, rahmat, sağ ol, salamat bulayım. Albatta indi şuna çıraylı bayraman adamlardan devam ettirelim. Hamamız yakınak durup olalımız, yandaki normalde çıraylı fantasiyasiyaya beraberiz. Hamamız istelikte rastı geçip olalımız, ham istelikte koledi, koledilse, oğlasındaki yakınlar gibi olalımız. Masabat yandaki normal fantasiyasiyaya, albatta patçanın fantasiyasiyaya taklit edip olalımız.